Alloh bersin. O'zbekiston o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma внимание bizada bo'ladi, ko'p odam ko'rsatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Aka, lekin zo'r beryapsiz, savollar bor. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi, aka. Bu savolga javob berish Keyingi savol. Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi? 10-da. Qiynayapti. 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Barcha Oldinda aytib qo'yish kerak emasmi? Hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga fikrlaringiz. Salom nima? Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'lab yuboradi, aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Man ketib turaymi? turing. Do'stingizni yonida turing. Do'st bo'lsang, Abbos. Boshga qoling, aka, kiring, ichkari. She'r qilib. Xo'p, Abbos, tabriklayman. Juda og'ir o'yin, juda og'ir yo'l bosib o'tildi va yangi tarix yaratilyapti shu vaqtda. Alhamdulillah. Bu g'alabaga erishishni butun xalqimiz juda ko'pdan beri kutdi. Va bu O'zbekiston futboli, O'zbekiston xalqi jahon chempionatiga chiqishga haqli edi deb o'ylayman, chunki bu ajoyib jamoa bilan chiqmasak, Ey, ketdik, uyat o'sha bo'lardi. Chaqyapti. Uyat bo'lardi. Xudoga shukur, bu ani uddaladik. Alloh bersin. Ko'tar olib ketdi.